Hindistonda ota-ona bolasini kim bilan turmush qurishga yo'naltiradi? Bu ish bilan sovchilar shug'ullanishadi. Mijoz professional sovchidan juda ko'p narsa istaydi. Yangi hind sovchilari shousi qizg'in bahslarga sabab bo'ldi. I know a boy. Would she want to consider him? Oila qurish har qanday ayol hayotidagi eng muhim hodisa. Ota-onam bu xatoni tuzatishga qaror qildi. Dum-dum self. Men esa past, doim erni menga tayyor qilib berishadi deb o'ylaganman. There have been times when relatives bazan yaqinlarim sen ham qiz bolamisan deb so'rashgan. Sotsial mediada kelishilgan nikoh mavzusida bahs boshlanib ketdi. Ayollar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. I'm single and it's bo'ydoqman. Va biseksualligim kechirib bo'lmas xato. Gujarati oilada qiz 20 ga to'lsa, hamma vahimaga tushadi. Bir necha LGBT kishilar o'ziga bosimni kuchaytirmaslik uchun oilalariga qarshi borishmadi. Because it's difficult and they'd rather not deal with the pressure. You know, all my cousins, hamma yo'l qarindoshlarim 19, 20 da turmushga chiqishgan. Yaqinda 28 ga kirdim va tabrik otkritkalari oldim. Tug'ilgan kuning bilan qachon turmushga chiqasan degan. When are you getting married? You need to learn how to be flexible. Matlab, sen moslashuvchan bo'lishing kerak. Nima bu, yoga musobaqasimi? Bir uchrashuvni eslayman. Yigit so'radi: "Tug'ish haqida fikringiz qanday?" Men aytdim: "Agar to'g'ri kelsa, qarshi emasman." U bo'lsa dedi: "Ayol tug'ishi kerak. Uning joyi orqa o'rindiq, shunday emasmi? Qizga oila tomonidan bosim kuchli." So he was like, tanishganimizdan 2-3 hafta o'tib aytib qoldi. Otangiz bilan gaplashsam bo'ladimi? Men o'zimcha o'yladim. Qara, u kelishgan. Qattiq ushla. Kelajaging shu bilan. Ota-onang sendan tezroq qutilmoqchi edi. Va ertaga unashtirish degan kuni yigit aytib qoldi. Endi ossangiz kerak-a? So, you're going to lose some weight before the wedding, right? The mother of like a perspective. Bo'lajak qaynona qo'ng'iroq qilib meni so'roqqa tutishni boshladi. Raqsga tushishni, qo'shiq aytishni bilasanmi? Bir tanishgan yigitim dedi. Asal oyimizga ota-onam biz bilan birga boradi. Men qo'ysangizchi dedim va shu bilan tanishuvimiz ham tugadi. Boy, no, we're done here. Shunday qilib ayol ovozi bo'g'iladi. Biz kulib nikoh yengil mavzu deymiz. Aslida bunday emas. Ayrim ayollarning aytishicha, oila qurish bo'yicha bosimlar o'zlarining ruhiy salomatligiga ham ta'sir qilgan. Every week I am speaking to young women. Men Singapur, Hindiston, Pokiston, Bangladesh va Malayziyalik ayollar bilan gaplashganimda, hammasi bir gapni aytadi. Men o'zimni yomon ko'raman, xunukman, shuning uchun tengimni topa olmayman. Ular ota-onasini yaxshi ko'radilar. Kelishilgan nikohga rozi bo'lmaslik. Ota-onam mendan voz kechadi degan fikr va ko'proq bosim degan. Bu yerda qiz uchun moliyaviy mustaqillik masalasi ham bor. Otasiga qarshi borish, pulsiz qolish va kelajakda ota-ona dastagidan mahrum bo'lishni ham anglatish mumkin. Kelishilgan nikoh mohiyatiga qarasangiz, u patriarxal ekani va erkak ustun qo'yilganini ko'rasiz. It is a patriarchal structure that's deeply misogynist and it favors men. He was not into it, I was not into it and our families were Men ham, erim ham atay harakat qilmaganmiz va bizlarning ananador oilalarimiz bir-birlarini tanimagan. Ikkimiz ham shunday bo'lishi kerak deb o'ylaganmiz. Oila qurdik. Men qanday bo'lsam shunday ko'rinishni istadim. Ikkimiz ham ochiq va erkinlik tarafdori ekanimiz ikkovimizga ham ma'qul bo'ldi. Har birimiz o'zimizcha qoldik va bu munosabatimizdan baxtlimiz. Being ourselves.